Muhammadiy Salimov. Aqidani sodda qilib tushuntirib berasizmi debdilar. Aqidani soddasi yajibu an yaqula amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val yawmil akhiri val qadari khayrihi va sharrihi min Allahi ta'ala val ba'thi ba'dal maut val jannatu haqqun val naru haqqun kulluhu. Allohni yakka deb bilish, maloikalarga iymon keltirish, kitoblarga iymon keltirish, Allohning payg'ambarlariga iymon keltirish, o'lgandan keyin qayta tirilishga iymon keltirish, qadarning haq va yaxshilik yomonligi qadar Alloh taologa iymon keltirish, jannatni haq deb bilish, jahannamni haq deb bilish, hisob kitobni haq deb bilish, bularga inshaalloh robbil alamin e'tiborli bo'lish. Mana shu iymon aqida shu o'zi. Sodda o'zi aslida. Iymon uchun bundan ortib tafsilot kerak emas har bir odam uchun. Allohdan o'zga iloh yo'q, bo'ldi, tamam. Allohdan o'zga iloh yo'q, payg'ambar Allohdan keltirgan har bitta narsaga iymon keltirdim shu. Iymon shu.